Jizzaxlik Hayit Murod endigina 9-ga kirdi. Maktabning 2-sinfida o'qish kerak bu bolakay. Ammo 1 yildan beri oqqon bilan kurashayotgan bola deyarli maktab ko'rgani yo'q. Hayit Murod umrining asosiy qismini onkologiya kasalxonalarida o'tkazmoqda. Hayit Murod oiladagi 4 farzandning 3-si. Otasi Asad, u oqqonga chalingunga qadar taksichilik qilib ro'zg'or tebratib kelgan. O'g'li bu og'ir dardga chalingach, oilaning hayoti ostin-ustun bo'lib ketgan. Oqqon bo'lib qoldi o'g'ilchamiz. Likos, o'shani bor budurimiz hamma narsamiz sotdik, boshqa qildik. Bu Toshkentda doktorlarni gapiga kirib, qisqasi yaxshi bo'lib ketadi, o'g'ling zo'r bo'ladi deb hamma narsadan voz kechdikda yaxshi bo'lib ketdi, yaxshi bo'lib ketsin deb niyat qiluvdik, bo'lmadi. Balnitsada lichini olib turibdi, har bir oyda 15 kun, 20 kun kurs lichini olibdi. Qon sraz rit kamayib ketibdi bir oyda. Deydi Hayit Murodning otasi Asadbek. Butun dunyodagi kabi O'zbekistonda ham saraton kasalliklari, jumladan oqqon, ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan kasalliklar sirasiga kiritilgan va uni davolash mas'uliyatini to'lig'icha davlat o'z zimmasiga olgan. Ayni paytda 2016-yil O'zbekistonda sog'lom ona va sog'lom bola yili deb nomlandi va bu nom ortidagi iddaoni qo'llash uchun yana o'nlab turli darajadagi qarorlar qabul qilindi. Ammo Hayit Murod kabi hayot uchun kurashib yotgan bolalar va ularning bolasini o'lim changalidan qutqarib qolish uchun bor yo'g'idan ayrilayotgan oilalarga bu qarorlardan biror amaliy yordam tegayotgani yo'q. Yotqizishdan oldin bizga hamma narsasi tekin dedi-da, keyin bo'lmadi. Hamma dori-darmonlar tekin dedi. Yotqizgandan keyin ximiya-pimiyani olganimizdan keyin boshlandi hamma narsa. Berdim sarf xarajat, unopki dori. Toshkentda gematologiya ilmiy tekshirish institutida. Keyin sog'liqni saqlash vazirining nomiga xat yozdim, ariza bilan chiqdim. Ular keyin lichaychi vrachga aytibdiki, nima qilasan qiynab, borini davolayver, palatangda nima qo'lingda qanaqa dori bo'lsa, o'sha bilan davolayver dedi-da. Bular aytdiki, sizlar nima foyda topdingiz dedi. Sog'liqni saqlash vaziriga aytib, nima foyda topdingiz dedi. Ular hech narsa qilib bermaydi sizga dedi. Bizda o'zimizda hech qanaqa dori-darmon yo'q dedi. Hozir mana bir kurslik chenasiga 2 million, 3 million pul ketyapti. Bir kurslik chenasiga. Deydi Hayit Murodning otasi. Sog'liqni saqlash tizimidagi davlat muassasalarida bepul tibbiy yordam ko'rsatish, xususan saraton kabi ijtimoiy kasalliklarni davolashni bepul deb iddao qiluvchi davlat o'z qonun va qarorlarini bajarmayotgan bir paytda bolasini davolatish umidida ko'chada qolish darajasiga yetgan oilalar ijtimoiy tarmoqlar orqali saxovatli odamlardan yordam so'rashga majbur qolmoqda. Facebook, Telegram kabi tarmoqlardagilardan yordam so'rayotganlar orasida Hayit Murodning oilasi qatori samarqandlik 2 yashar Mubinaning ota-onasi ham bor. Mubina ham 6 oydan beri oqqondan davolanmoqda va bu davolanish narxi aynan jizzaxlik Hayit Murod oilasi kabi uning ota-onasini ham nafaqat ruhiy emotsional, balki moliyaviy jihatdan holdan toydirgan. Shu dori darmon qimmat dori aytsa, shunga yordam kerakda. Endi birinchisi 15 millionga tushdi, ikkinchisi 5 millionlarga tushdi-da. 4 kurs qon quyadi, ya'ni trombostit quyadi. Facebookga o'kini nima qiluvdik shu qiynalganimizda, birinchi kursida odamlar kelishyapti, yaxshi qarashyapti. Deydi qizi oqqonga chalingunga qadar Asadbek kabi haydovchilik bilan oila boqqan Ma'murbek. Bugunga kelib jizzaxlik 9 yashar Hayit Murod va samarqandlik 2 yashar Mubinaning ota-onasi bor budini farzandlari hayotini saqlab qolishga sarflab bo'lgan. Ammo bolakaylar oldida hayot uchun kurashning navbatdagi bosqichlari 3-chi va 4-chi muolaja qolaversa ilik almashtirish turibdi. O'zbekistonda oqqonni davolashdagi so'nggi muolaja sanaladigan ilik transplantatsiyasini amalga oshirishga ruxsat yo'qligi bois Hayit Murodning ota-onasiga uni Hindistonga olib ketish tavsiya etilmoqda. Meni pulim tugagandan keyin aytayapti, "Uchi Hindistonga harakat qilib, Hindistonga boring. Hindistonda faqat ana ilik ko'chirsa, peresatka kosnimoz qilsa, operatsiya qilsa, bolangiz 100% yaxshi bo'lib ketadi" deyishdi. Hindistonliklar o'sha balnitsaga keluvdi, Hindistonliklar o'zi ko'rib gaplashib 20 mingdan 35 ming dollargacha gaplashdi. Opa, bilmadim, shu jidda kallam qotib, hamma narsaga tayyorman. Qisqasi borku, hayotdan qo'pol bo'lsa ham to'yib ketganman, to'g'risi. Hozir farzandimni asrab qolish uchun hamma narsaga tayyorman. Nima desa qilaman, to'g'risi.
deydi o'g'li hayotini saqlab qolish uchun bor umidini saxovatpesha insonlarga tikkan Asadbek.